PUBG'ni o'ynaganim uchun chap ko'zim ko'rmay qoldi og'ayni. Doktorga borib, san haqingni aytgandim. O'rtog'ing bilan birga kelgan. Срочно tekshirtirgan bormasak bo'lmaydi. Nima kasal ekansan? Taqirmi, tilmi, nima? Ya chap ko'zim ko'rmay qolibdi. Doktor bo'laman, nima bo'yicha глазной virusologiyada ishlayman man. Ha, yo'q. Ovozni cho'ti tanishdik. Oldin uchrashmaganmizmi? Yo'q, bilmadim. Manga hozir срочно Uyimga kelgansiz manimcha. Uyingizda nima qilaman sizni? Bilmadim endi mushuklarimni latogini tozalaganmisiz? Og'izga qarab gapiring, bo'lmasam gaplaringiz yozilyapti, o'zingizga qarshi ishlaydi. Ha, keyin tomog'ingni topib, cho'tki gapiradigan qilib qo'yaman. Javobmi? Ha? Javobmi? Javob, Deyspa bormi? javob. Deyspa bormi? Bor. Lakas tasha, qattasa.